Assalomu alaykum. Alaykum. Qandaysizlar? To'xtang, Wi-Fi tarqatmam. Men hozir do'stimni kirgizib yuboraman. Oh, lekin men qo'shdim. Uning keragi menga ham kerak. U bo'lmasa men nimaga paydo girdimi? What's Otabek, up? What's qiziqchasiydi kattasi. What's up? Qanday? Yaxshimisan? Ova, Ey, ketdik nariyoq. Ey, tara bu yer yoqmadi menga. Вообще-то yoqmadi. Hozir men kiraman, yaxshimi? Chiqimman, просто настройка larni katta qilib olay hamma narsasini. Boshqa orolga ko'chib boraylik. Bu yerda daraxt yo'q-ku. Ha, bo'ldi, jigar, muammo yo'q. Hozir chiqib hamma muammoni kayf qilamiz. Kattasanu bulga Pepe qilishmaymizmi? Kattasan. Mana. Men ketdim, ey. Pepe, Pepe sivilizatsiyasida ko'rishamiz-u. Pepe qilamiz, tushundingmi? O'zbek sila. Otabek moy kanal. Obuna bo'linglar men kanalimga. Shu videoga 20 ta obuna yig'ib beringlar. Man shu 1K, 1K. Shu videoga 20 obuna yig'ib beringlar. Mana shu ukam xursand bo'lsin. 200 ta like bilan. Obuna bo'linglar. Elimdan kelsang o'ldiraman. Tutib olib. Ruxat. Tut, ketaman. Daraxt chopaylik, kech tushadi. Pepe boshladik unda. Pepe boshladik. Mana bu yerda nima bor ekan? Ko'mir. Ko'mir bor ekan. Birga bir Pepe o'ynaysanmi? Daraxt chopib o'zimizga qurib olaylik. Yo'q, Pepe boshlandi уже. Pepeni boshlab. Kim ko'p daraxt chopishni boshladikmi? Yo'q, Pepe. Pepe yaxshi. Jang qilamizmi? Jang qilmaymiz. Bu videoga keyin 4 ta like yig'ib qolmasin, 2 ta obunachi bo'lar. 20 ta obunachi bolalar, 200 ta like. Xo'pmi? Voy, shuni ko'rmayapti o'zi ko'zim. Uji qorong'i-de. Qorong'i emas, sen ko'zing qorong'i. Pepe boshlaysanmi? Yo'q. Men boshladim. Unga taxtadan Necha daraxting bor? 6 ta. Pepe boshladim esaman. Menda 10 ta. To'xta, unda men ham chopib olay ko'proq taxta. Urma. Urmoqchi emasman. Senda nima bormi? Nima? Verstak. Boringga esa. Yaxshi. Verstak yasab oldim. Mana shu ko'mirni olib qolish kerak-da, kerak bo'lib qoladi. Voy. Pepe. Qo'y. Boshlan. 6 ta kerak bizga. Bo'ldi, keling, urushasanmi? Hali men rivojlanganim yo'q-ku. Men ham unda yuzimga yo'q, bilmayapman. Bo'ldi, chota. Kilka yasash kerak. Menga farq yo'q. Urushasan. Rivojlanib ol. O'zingga qo'y o'ldirda, o'zingga krovat yasa. Men sen bilan urushmoqchiman, asabni buzma bola. Urushasanmi? Urushasanmi? Rivojlanib olaylik. Bo'ldi, men boshladim. Pepe boshlandi. Boshlanmadi. Qachon boshlaymiz? O'zingdan ketmasang. Mana shu bolaga 15 ta obunachim yetadi. Bu gap ko'paytiraveradi. Endi urish ichim qisib ketdi. Zerik ketdim men bitta. Bo'ldimi? Ichim qisdi. Qo'y o'ldiraman, bitta joshimni ko'paytiraman, qora qo'yni o'ldirib. U mening narsam. Voy billa, menga ham bitta qo'y kerak. Yo, bu qora qo'y. Qora qo'yni nima qilasan? Kerak-de, senga ham kerak bo'ladi hali. Kel endi urushammi? Endi urushasanmi? Zerikib ketdim men bu dunyoda. Hamalmay ketdim. Mashqda ko'rishamiz, tushundingmi? 1-2 yildan keyin. Endi urush, zerikib ketdim. Ovqatim yo'q. Ovqating bormi? Menda ham bo'lmadi. Ana qo'yda go'sht tushganda pashag'ingni chiqaray dedim. Tushmaydi de. Bu boshqacha Minecraft. Ye, boshqacha Minecraft. Bu ovqat topsam unda muammo o'zim horror qo'yganman. Kecha To'dasanda kilka bormi? Toshli bo'ladimi? Menda ham toshlisi bor. Endi temir tovoyli. Temir. Keyin urushamizmi? Joninglarimizni to'ldirib olib. Ovqat topib berasanmi? Kreativda olib yuboramiz. Nima qilamiz boshqa? Aldatdim, sildatdim, pishni yalatdim. Ya, unda qachon Pepe boshlaymiz, urushamiz? Men bilmayman, boshlasang boshla. Joning ko'pmi? Ovqating kam ekan. Ha. Men o'zimga krovat yasab olaman. Menga ham yasab bor. O'zing 3 ta qo'y o'ldir. Chekkin. Banana. Kattasan. Chekkin. Banana. Chekkin. Yashokamga 100 ta like qo'yinglar avvalgisiga. Bo'lmasa bu videoga ko'ryapti. U esa buzib. Ovqat ber, qorni och. Senda bitta qo'yning yungi bormi? Qora, bo'ladimi? Bo'ladi. Men 2 ta qo'y topdim, senga ham yasab beraman krovat. Xo'pmi? Men mana bittaman, qayerdan topasan? Bo'ldi, cho'chqa ko'rdim, shuni. Menga kelib ket. Men seni qayerdan topay? Sendan sojiga istadim. Nima beraman? O'yin bermaydi. Sikir. U meni o'ljan. Yo'q, tushib ketding oyoq. Kattasan u. Cho'rttamang. Bana tushib ketdingmi? Katga yo'q. Ina shu tog'larning o'rtasida mazza qilib o'tiribman. O. Nima kerak? Nima kerak? Nechta jun? 7. 7. 7 8 tasi bo'lsa, 2 ta yasab bo'ladimi? 9 ta. Bo'ldi, menda bitta jun beraymi 2 ta? Gap ne desam? Ana banaga toldim. Mana Getiren taşa. Bak gitar endi. Menga nima ber? Toshing bormi, toshing? Ikki dona pichoq bor ekan, sana bittasini beraymi? Pichoq emas, uchun. Man qiliching bormi? To'xta, ovqatim yo'q. Jon ketyapti. Men kelmayapti. Menda ovqat. Joning to'ldimi? Yo'q, hali 3ta jon, 3ta. Tushunsanmi? Ora, qachon? Men yordam ber, men cho'kyapman. Boryapman. Qattasan o? Mana tengdimi? Mana bu yerni qozdim. Blok bilan meni qutqar. Ya qazib turgan yerimi? Men bitta qazishga olmay turibman. O'lib qolsam o'ldirardim. Короче, men tepaga ko'rdim. Men hamchiki. Bloking bor-u. Men ichkariga kirdim. Ichkarida o'ynayman men. Chunki ichkari yorug'. O mana. Kechasan sizni tonman. Bloking bor-u, blokda ko'r. Blok. Voy billa, kech tushyaptik. Nima qilamiz? Bloking bormi, tepaga kursang bo'ldi. Muammo yo'q. Versakim sendami? Yo'q, ashitga qo'ydim. Ana. Menda bor ekan. Tabii. Men ketdim. Qazgan joyingdan chiq. Chiqolmayapman. Endi o'zingni bir kichkinagina dom. Versak qana? Hozirgina qo'limda turgandi. Ana menkini ol, ana u yerda. Qorong'u tushib ketyapti, uxlab olish kerak. Kod zombi! Tush! Ko'z tepaga qurib chiqsang. Yana tepaga qur. Evet. Endi nima qilamiz?